tez homilador bo'lishi 3 ta sharti bor. Birinchisi, sizda har oyda folikulalar yetilib yorilishi kerak. Ikkinchisi, ovulyatsiya bo'lgandan keyin sizda 24 soat vaqtingiz bo'ladi. Shuning uchun ovulyatsiyadan 1 kun oldin, ovulyatsiya kuni va ovulyatsiyadan keyin jinsiy aloqa qilishni tavsiya beraman. Uchinchisi, sizda bachadon naylari ochiq bo'lishi kerak. Chunki bachadon naylarida erkak urug'i va ayol tuxum hujayrasi uchrashadi.